Kelib, tinch ketaman. Tinch kelib, tinch ketaman. Voy, toshbaqaga o'xshamay, tez-tez ishni qiling. E, xudo xola, a bolalar yurg'izmayapti-ku, ozgina sabr qiling, qiladi. Ha, ko'rdi qiladi. O'zi sosib oltida turgan. A chaqaloq qilganiga endi 15 kungina bo'ldi-ku, uxlamay bola qarab chiqqanda, charchamayapsizlarmi o'zi? Voy, qovoqlaringizdan aylanib ketadi. Yo, sizni qizingiz 5 da yotib 5:30 da turadimi? Yo'q, men 12 da turaman, keyin obid qilib yana uxlayman. Habib tayyormi? Ha, mastava solib qo'yuvdim hozir. Ha, men senga 10 qoshiq mantiqi devdim-ku. Assalomu alaykum. Kuyov singlim sahar 6 dan beri tinmabdi. 4 ta sigir so'ygan, 2 litre paxta chopgan, 4 ta bolaga qaragan. Ikki tondir non ham yopuvdim-da, shunga ulgurmay qoldim. E, xotin bo'lgandan keyin qilasan-da. Xotin degan temir degani emas, bir martagina ovqat zakaz qilsangiz bo'ladi-ku. Mani sariq bola pitssada 20 santimetrlik pitssani 37 minglik pitssa ilovada zakaz qilsangiz 22 ming so'mga beradi. 3 ta zakaz qilsalaring dastavkasini 89 ming so'm. Bir martagina zakaz sho'rg'a dam beringlar. E, kallani qotirmang. O'z tirnog'im uch qo'parildi. Kapini soladigan vaqtim bo'ldi. Ye, ye tirnog'ingiz qo'parilgan, siz osma kiraverasiz, mana endi kesirov chaqaloq qilgan singlim tondirga non yopyapman. Ha, endi ovqat yeyishimiz kerak-ku. Ye, ovqat yemaysiz hardi jigarlar. Singlimnikiga tinch kelib, tinch ketaman deyman, majbur qiladi bular. Ovqatni bunlardan buloq qilaman hozir sizlarga. Mana uni qo'lga olasiz, mana ikkovsi oyoqqa jo'shadi. Endi shu ketishda 66 tezlikda radarga tushib keyin zing'illab. Voy, xudo bola, bulardan ko'ra 10 litrli baklashka oson edi-ku. Ha, qanday bo'lar ekan? Bunday qilib o'tiring. Bo'lmasa to'rinchisini emizasiz. Voy, bular bilan ish qilish yaxshi tursin, bo'lsam, bo'lmayapti-ku. Ha, qanday bo'lar ekan? Bala borma seni chav qaynopa singillarga urush xamir tushib jirtillab har ikkina kelib kelin deshiga aralashgani. Hamma joyda shipirasan, o'ldiraman, shipirma. Meni fikrimdan qaytarolmaysiz. 5 ta bola bilan ham bemalol ro'zg'or qilsa bo'ladi. Ye, kuyov polvon chiqib qoldi-ku. Singlim uydan pichoq bilan ninib olib chiqdi. Nimaga? Kuyovda kesirva qilaman. Voy, tavba qildim, endi singlisi boshimda ko'tarib yuraman. Ha, jon azza, sen xo'rlayotgan singlim menga jonimdan aziz. Kichkinaligimda yelkamda ko'tarib pashshaga chaqtirmay katta qilgan singlimni endi sendekcha kuchlarga talatamanmi? Ko'zingni o'yib olaman hozir. Yaxshiyam borsiz aka. Esingdan chiqarma singlim, akang tirik ekan, seni ko'zingdan bir tomchi yosh oqizganini yuragidan qonini oqizaman.